Әсәләу алейкум. Сабар Авазлық әсәрлері қанылыға қош келдіңіз. Қаналымызда қайнам өркіші, чалы тәккен оқ, манас дәриясын қайтыш, әнжәмбай, сәрсан рух, қанлық Из, қанлық әдір, түрмә қатырлары мәхбус рухлар, тарихи тәзкері әсәр әдіқұт ұғлалары мөйтілер жәмәәті, тарихи роман ғ

таma таma ko'l toshar degеndek bu odamlar bаra bаrа ko'pеyib cho' ho'yliga sig'may xo'shna u'ylarga yigғ'ilmoqda bu kechada to'plangan odamlar shahar qo'zg'olаnchilar ziyolilar ishchilar honarvanlar ushaq kasb egalari bo'lib uyg'ur qozoq o'zbak tatar tung'an va boshqa xitay amas millatlardan tarkib topqan mushu tarkibning o'zi xitoy emas millatlarning dardi bir orzu armonlari bir ekanligini va xitoy istibodatchi mustamlikchilar ularning umumiy dushmani ekanliginin yorqin ko'rinishi edi qo'zg'olonchilarning ba'zilari miltiq ba'zilari qilich nayza hatto tayoq to'qmoq bilan qurollangan hammada bir maqsad bir iroda vatanni ozod qilish mustaqil uyg'uriston davlatini qurishdan iborat bu oliy maqsad

taqatsizlik bilan kutgan vaqt yetidu g'o'ljda qo'zg'olon ko'tarildi ikki qoralliq odam tatar maktabidan chiqib daraxtlar arsi bilan migib ikkinchi ko'chi'a o'tdi va o'ttiz qadamcha o'milab oq suadanliq eriq ishchiga tushib birdam bosh ko'tarishmay jim yetishdi uvillar bekingan joy bosh soqchi bosh politsiyadin chkocha shimoldiki

өз тәлібі бойынша Абдукерим Аббасовқа тапшырылған. Қораллық ішке кішінің бірі Аббасов, ішкенісі жәңінші пидайы. Мана олар мүшік төшіктен шашқанының шықшыны марап ятқандық, Лио Бенденің чықшыны пайлап тұршыды. Тәхмен қылынған вақытта чықмыз жо, өзінің бешіға түшіліған қатардың көрә, мүшу суал Аббасовны қ Лио өз өйді қонғалығыны инақлашқан

yoki jiddiy xabar keldimi tomyoqlab kelyotgan odamni ko'rdingizmi asta pichirildi jangchi tong yaqinlashgan sari chang oq tutak shalanglashib 20-30 metr nerediki odam qarizni bayqili bo'lat dib jangchi ko'rsatgan odam li u'yiga yaqinlashganda otliq patronlar yon kochadan chiqib kelishdi zanho vaqiradi oldidagi otliq қолыңы көтер. Қолларын игіз көтерген адам атлық патронға өзіні тоныштырып, паролын етіп бер деп әті малым, оны қойып беріп нері кәтті. Адамның кемлігіні тоналмысы му, қыттайча тәләп қозды, аббасыққа тонышты сізілді. Қайсы, о білідіған ұнуанлық жасушылар, Зейнолла, Шервахун Зан, Ашымахун, Давур, қайсы ду. Зейнолла,

Kiçik vatkını ne? Beş, altta, yetta. Vurra! Küşlük sada yanırdı garip tereptin. Vurra! Tehimo küşlük sada yanırdı şereftin. Ve bu kudretlik sadalar koşulup goya zembrek atkandak asman gümüzü güldürlep ketti. Bu halık sadası inklavi sada idi. Demek şereftin nilkalıklar, gariptin hulculuklar hücum başladı.

дүмбіце екілді. Үш күн үлгірі болған мәқпей кенашта, 1944-лі 7-ні ноябір күні ғолжыда қораллық қозғылан көтіріш қарар қылынып, азатлық тәшкіләті бейбаста ойыштырған ғолжа қозғыланшылары шәрінің ғарби қысмедін нелқа қозғыланшылары болса шәрінің шәрқи вә шәрқи шимали қысмедін ғучум башлымақ болған. Шу пилан бойыча юқырда қайт қылынғандық hujum bir vaqtda tong saharda boshlandi fotih muslimov boshlig' ediki partizan jangchilar sharq shimol kipak yuzi tovanki panjim va bo'yni kesik orqaliq vujumga o'tgan ediyu lekin dushmanning mustahkam istekomlarining biri bo'lgan langshang do'ngligida kuchlik qarshiliqqa duch keldida kayniga chekinishga majbur bo'lishdi g'aniy batur boshchilik qilgan partizan jangchilar bo'lsa to'pado'ng qorado'ng va jirg'ilong siyi tarafdan ichkirlab kirmak ularning oldidagi ki, birinchi to'siq qorado'ng rayonliq soqchi politsiya mahkamasi ikkinchi to'siq oydung rayonliq soqchi mahkamasi ediki agar bu ikki rayon ishhal qilinsa aholi quyuq joylashgan shahrning sharqiy janubiy va janubiy qismi ozod qilinib kang xalq ommisining himoyasiga ega bo'lish bilan birga

Gözəl paravan ilenin yürgü Gulja şəhri eliliklərinin qururu, iqtihari. Əsrlər davamında əcdadlarının isti qan tərleri bədəlilə bina edilən bu janıjan şəhri qoqdaş asraş hər bir eliliknin varislik qardı və hüquq imtiyazı u axır gəni bətur ayajan ilikdə o özü hər dəm təkidləb boshqalarni da'vat qilgan cho'ng o'yin bugun boshlanadi bu qitim yana jasorat ulgisini ko'rsatish kerak o'zi boshlagan jangchilar oldida sapni eng oldida minis kerak g'ini qator ucsapga tizilgan jangchilarni ko'zdan kechirib chiqdi da sap oldida itini to'xtatdi yinik oqtutak yar betini qoplagan tun kecha bo'lsiu uzun yol ala at va g'inining zo'r basti bo'lakchila hayvatli ko'rinaddi texiy muntizim harbiy qo'shin emas lekin qorolli qism shakliga kirgan bu jangchi pidoyilarning turqiy qiyofitidin dushmanga nisbatan chaksiz g'azab nafrat va jangvar ruh aks etib turaddi yutdoshlar dedi qandaqdir hayajon ichra g'eni biz g'uljini ozod qilish uchun otlandik o'g'il bola bo'lsanglar meni yerga qaratmaysizlar

shahar tarafga shiddatli uch tortdi bu vaqtda rahimjon sabiriy boshchilig'ida bir turkum shahar qo'zg'olonchilari g'aniy boturga yondashib daryo bo'yi chemelak mahallisi orqaliq chinqob kelmokda vularning sepi yo'l bo'yi ko'paymokda demak shahar olisi qo'zg'algan edi ko'cha ko'chadan yamirab chiqib kelgan g'azatchilar go'yo cho'ga chotqanlarni supurib

қачқалыр болса, ғазаптік шәр қозғыланшыларының қолға түшкен еді. Қени батырның қарадың сақшқансыға құрық майға пішақ тұққандық оңайла керіп кетті оқ дегендік болды. Бұл қетім ене бір әр үзке мәхбуслар азат қылынды. Оларының іші де көрі хесауыда тұтып тұрылған фатих Муслимовның аялы бар еді. Бізгі мұ қалсын ой, әммені деп күлімсіріп керіп келді Рәхімжан. g'animat tushgan qurollarni bo'lib berayotgan g'aniyg'a sanmo quruq qo'l qolmaysanadash dedida o'q tak etilib kelib rahimjonni quchaqildi g'ani yoraysan degan yerdan chiqding dedi chaksiz mamnuniyat va ibtihor ichida g'anining murisini papilab rahimjon o'ng'icha iqisni jangchilar yangi qo'shilgan pidoilar xushol xurom o'riilishdiog' деді тәбірініп тұрған қозоланыштарға қытабән ғени. Біз бір кечіктен өтті, тәхі бөсіп өтедіған нұрғын кечіклер алдымызда. Башла ғени батыр, қаяққы башысан кәйнендің маңымыз. Атылдыңлар! Қысқыла команда бәрді ғени батыр вән ала итіға меніведі, оның батырлығыға қас сұмбатлық қамет еген, сүрлік қияптеге оқышқан қозғыланшылар birar daqiqa o'ng'a tikilib qolishgan edi qo'zg'olonchlar otliq va piyoda sapga tizilishdi kuchlik nar tortgan holda oydung tarafga qarab olg'a bosdi g'aniy botur bilan rahimjon boshchilig ediki jangchi pidoilar oydung rayoniga yetib kelgicha bu yerdaki chiriklar bosh soqchi makkimsiga gə chekingan edi bu yerda qurol aslo g'animat elinmisimu

өзің жәңге кереп мелтіқ типі бал қоп сәң бар ерден мелтіқсыз қалмаймыз ғу қандақ дедем абдулла деп абдуллаға қары дей өмәр ә біз нему анымез оғыл деп тұққан да ой қой немі немуі тоңгоз абдулланың сөзіне бөлді ғине нен болат де сәрәңге Бұчу, деде сөзге аралашқан бірсей

g'ini qayerda bo'lsa ustunlik qilib dushmanga zarba bermokda ayrimcha ta'kidladi Abbasov g'ani Bator va u boshlagan jangchilarning jasorati tupayli dushmanning urol saqchi idorasi shangan yomg'il ish'ol qilinib ko'pligan qurol yaroq g'animat va 300 yuzcha saqchi chiriklar asir ilinishi dushmanlar uchun qattiq zarba biroq biz g'arb tarafdan hujumga o'tganlar uch darvozadan neri o'tolmadiq fotihnin qismlarmi mo'lcharlangan lanshang bo'yni kesiklarni qila olmay turpan yuziga chekin deb yoshirmasligimiz kerak bu bizning kamchiligimiz balki jang qilishni bilmaganligimizdindir o'z fikrini bayon qildi Dushmanni kerak deb boshladi rahimjon g'ulja aholisini ozod qildi dea bo'ladi, lekin qoronliq dushman shaharda tex mavjud